o'z ahling bo'lgan ayollarga har doim mehr muhabbat bilan yondash. Sadoqatlilarim Shokolatisizmi? deyman. Mana shokoladdan ham ibrat qilib bera olasizmi bizga? Albatta. Bu shokoladni ayol kishi deb olsak, shokolad nimadan eriydi? Issiqlikdan. O'sha issiqlikni muhabbat deb olaylik. Qarshi jins vakillarining muhabbati. Otasi, akasi, ukasi, turmush o'rtog'i yokida o'g'lijonining muhabbati. Shokolad erisa, qiymati pasayadimi? Yo'q, to'g'ri eritilsa. Erigan shokoladdan mana bunday ajoyib shirinliklarda foydalanish mumkin. Uning qiymati nima bo'ldi? Ko'tarildi. Yana boshqa bitta ibrat bor. Samiya topib keldi hozir. Pishiriq qolib qo'ygan shokoladimizni holati. O'z holida erigan, qotgan, erigan, qotgan. Qarovsiz qolgan ayol mana shunday holatga keladi, o'g'lim. O'z ahling bo'lgan ayollarga har doim mehr muhabbat bilan yondash, hurmat bilan yondash. Ikki og'iz shirin so'z, ikki og'iz shirin hazil ularning hayotini jannatga aylantirishi va qadr qiymatlarini yanada ko'tarish mumkinligini unutma. Xo'p, to'xtab turing, sizga sovg'am bor. Bu cho'tki qulupnay o'zi buni bilgan biladi. Mini kek har bir mahsulotlarini mehr bilan tayyorlaydi va shokoladlarni ham mehr bilan eritishadi. Shuning uchun ham nihoyatda mazali. Yaqinlaringizga mehr ulashmoqchi bo'lsangiz, mini kekka murojaat qiling. Sarvarjonga o'xshab.